Assalomu alaykum obunachilar. Mana qirg'iz novvoslar sotiladi. 10 ta, hammasi qirg'iz novvoslar. Narxiga kelsak 21 mingdan kami bor. 10 tani birdaniga olganga 19 mingdan beraman. 19 milliondan. Mana. Hammasi qirg'iz novvos, toza shved, qulog'i kesilgan, sirg'alari bor mana. Mana qolgan 4 tasi mana yotibdi. Mana qirg'iz novvoslar, mana toza shved. Bu ham toza shved mana. Mana yana bittasi. Hammasi qirg'iz novvoslar sotiladi. 10 tani hammasini olganga 19 dan qilib beraman, 19 milliondan.